domlamdan so'rab turibman. Bu kishilar kimlar deb tanishtirdilar. Har kuni domladan so'kish eshitib turgan odamlar ekan. Bugun domla siz suhbat qilib bering desam, bugun to'y deb bo'lsin, so'kish eshitmay o'tirishsin dedilar. Alloh ustoz umrlarini uzoq qilsin. Ko'p xizmat nasib etsin. Biz birga o'qiganmiz. Yoshligimizdan domlalar o'qitardi-da, xizmat degan narsani juda qattiq ko'p berishardi. Xizmatni orzu qilgin. Xudo xizmat nasib qilsin. Ozgina bo'lsa ham dinga foydang tegib o'lib ketgin. Shunday quruq yashab qolmagin derdilar-da. Xudo taolo ko'p xizmat nasib qilsin.